YouTube'da subyektiv degan kanal bor edi. Bu kanalda zulm qilinganligi haqida xabarlar chiqdi. Haqiqatda YouTube'da chiqmayapti endi kanal, asosiy kanal. Subyektivchi degan kanal bor edi. U mana mana bir ikkinchi kanalga o'tiribdi. Hop. Bu yerda shunaqa xabarlarga ko'ra endi virusning programmalari anaqasi reklamasi chiqib ketgan mana bu. Qanaqa yuklab olish haqida. Buni to'g'irlash uchun umumiy o'zimizga bezopasnostimiz uchun bunaqa uchramaslik uchun to'g'rirog'i Google akkauntda mana mana bu My Account Security'da bezopasnost degan joyi bor. Shu yerdan ikki etapli himoyani yoqib qo'yish kerak mana mana bu. Nomerga ulanadi i bizani YouTube kanaliga kirishdan oldin через номерге Telegramga o'xshab tasdiqlash kodi keladi.